Qo'lim shirin, uyim toza, tikish bichishni, bir ayol qiladigan hamma ishni bilaman, lekin erim sevmaydi. Erkak kishi maymunga o'xshaydi. Mana bu iris. Yaltirab turgan narsaga o'ch bo'ladi. Yaltirab turgan narsani qo'li shirinmi, tikish bichishni biladimi, xamir ovqatni zo'r qiladimi, farqi yo'q. Borib bir ushlab ko'rgisi keladi. Bizani o'zbekchilikda aytganimdek, erga xotin emas, qaynanaga kelin tayyorlashadi. Mehmonni mana bunaqa kutib ol, qaynona qaynotani mana bunaqa hurmat qilgin, dasturxonni mana bunaqa yasatgin, ko'rpani mana bunaqa qavigin deb. Lekin hech kim o'rgatmaydiki, eringga mana bunaqa muomala qilgin. Eringga mana bunaqa qilsang, san yagona ayol bo'lasan. Sani ustingga o'ynash qilmaydi, san baxtli bo'lasan. Ering har doim vaqtida keladi. Pulni qanaqa qilib so'rash kerak? Erkak kishi o'zi berish kerak. Gulni qanaqa qilib olib kelish kerak? Mana shu narsalarni qizlarimizga, ayollarimizga o'rgatishmaydi. Mani qo'limdan kelganda man ayollarni erga tayyorlash kursini ochgan bo'lardim. Именно o'sha kurs haqida hozir gaplashamiz sizlar bilan. Xiyonatdan eng ko'p qiynalgan ayollardan bittasi manman, juda yaxshi bilasizlar. Vaqtida aytardim, bu erimni o'zini ko'zi och, hamma ayb bunda, manda nima topolmayapti derdim. Keyin bir kuni o'tirib o'yladim. Bu bizni ishlasa, boqsa, man ham balki o'zimni ustimda ishlab ko'rarman dedim va to'g'ri yechim topdim. Abdulla Said Kamolovni bepul 5 kunlik marafoniga o'sha paytda qatnashib, mana 1,5 yildan beri hayotimda o'zgarishlarni o'zinglar mani istoriyalarimda ko'rib kelyapsizlar. O'sha marafon bilan hozir sizlar bilan bo'lishaman, qizlar. 5 kun bepul. Просто kirasizlar, marafonda qatnashasizlar, eshitasizlar oxirigacha va sizlarga, qaranglar, erkakni o'g'irlang, o'zini sevish san'ati, pul bloklari va undan tashqari ma'shuqaning top 25 siri, "Ma'shuqaning 25 siri" deb nomlangan kitoblar просто так ka tekinga beriladi, qizlar. Sizlardan bitta kerak bo'ladigan narsa, mani profilim shapkasidagi Telegramga o'tasizlar va qatnashasizlar. Bo'ldi, hayotinglar o'zgarishini ko'raverasizlar, qizlar, dahshat. Qizlar, sizlar shunchaki mani profilimga o'tasizlar, ko'rgan bo'lsanglar, mana bu yerda mana Telegram kanal turibdi, ko'rdinglar? O'shani ustiga bosasizlar, mana Telegram kanali, mani profilim shapkasidagi va botga подписаться bo'lasizlar. Mana shu yerda bepul 5 kunlik seminar ichida hayotinglar o'zgarishini tomosha qilasizlar, qizlar.